Sparkimiz bana kora svetta. 2013 yılda işler çıkardığına iken bu. Malibu soragerler var iken. Malibu. Necinci ile ki? Çepçe varyantı. Bindi varyantı verilir. Hop. 5000 nasıl oluyordu? 5000 içi de en de kelişilgen halatı. Elbette varyantı verilir. Koyan bankistan oluyor ola. Yaramını verildi. Kim koyan bankistan verilir. 42 soragen abunatçılarınız için TİKO 2000 yılda işler çıkarılırken. Varyantı yan var iken. Barter yan var iken. Barter kısırız yan var iken. 2020 yılda işlep çıkartırken bir yıl ki keçe çıktı diş yaptı bana. Jentra sonra geldiler ki 2015 yılda işlep çıkartırken Jentra. 7.5'e veremezken. 7.5'e 2014 yıl 7.5'e verilirken 7.5'den şu verilirdi variant çeki. Keliş oranımız variant çeki. Variant kem keliş oranımız? Keliş oranımız. Barter variant. 1-2 ay geçe. 5.000 verseyen bulur adamın ki? 5.000 verseyiz bana 1-2 ay geçe. Variantı bak. Barter'ın variantı hamı yoku bulur. Nexia 1 Sonstra Miller 98-ci ildə işləb çıxarılgan. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Vodiy Media'na sizlar bilan. Bugun mana Qo'qon avtomobil bozoriga kelib, sizlar so'ragan avtomobillarni qo'limdan kelgancha chiqarishga harakat qildim. Ko'pdan beri TİKO so'ragan do'stlarimiz bor edi, talablariga binoan TİKO avtomobilni chiqarishga harakat qildim. Bundan buyog'iga ham so'ragan avtomobillarni albatta chiqarishga harakat qilaman. Kech chiqarishimizni ham masalan videomizda ozgina kechikyapti, lekin kech chiqishining ham albatta sababi bor. Chunki videoni kachetrasini yaxshiroq chiqarishga harakat qilyapmiz. Albatta vaqt ozgina cho'zilyapti. Shunga qaramasdan sizlarning e'tiborlaringizga havola etyapmiz. Agar shu video sizlarga yoqsa, like tugmasini bosishni unutmang, Vodiy Media kanaliga obuna bo'ling. Keyingi Farg'ona avtomobil bozorida ko'rishguncha albatta Farg'ona bozor ishlasa, sizlarning e'tiborlaringizga borib havola etishda harakat qilaman. Sparkimiz bana kora svetta. 2013 yılda işlep çıkartırken iken bu. Hop. Orada soruyordu. Ha? Orada soruyordu. İnternette soruyordu. Biz daha sonra ki. Turtun iç pakeliğine injektör ligazı var. Kendisiyonları var. Yaşı pozisi. Ne için pozisi? Birinci pozisi. Hop. Yaşı. Rejigar pultu var iken ki ortalar. Balon. Şinaları yenge. Saka diski. Bir kondisioneri var mı? Özüm koydurdum. Ha, özünüz koydurken misiniz? Ha. Hayran bu oldum özü. Bunun yüzü 48.000 para büyük. Yaşı. Çihol polik. Hop, çiholları var. Polik radnoy. Özün iki. Yaşı. Tak. Ege kraske var mı yok mu? Kraske yok. Toza. Toza. Çista. Da. Bu yaşı. 65'li temir metanı. 65'li temir metanı var. Pulu kaçınca? 5300. 5300. Yani Rus musunuz? Ha, biz bilinen yerde şey bizden. Hop. Rastgele telefon konuşuyorlar da, eğer rastgele telefon konuşuyorlar da. Hop, ortalar. 5400 diyeceğiz ha? 300. Ha, 5300. Kemi bu. Ali, variant diken nasıl var bilirsin? Variant yok. Fakat nakit ya, nakit gibi verirler. Hop, telefon numarası ayıtı var ne? 155. 90? 91'li 155. 91'li 91 lik kodi bilan 155 70 40. Telegramingiz bormi aka? Bor. Bo'ldi. Mana shu raqamga chiqurasizlar o'rtoqlar aloqaga. Variant yo'q, faqat naq. Sizni yoki ota-onangizni tanadagi yoki mushaklardagi oyoqdagi og'riqlar qiynaydimi? Va bu og'riqlardan xalos bo'lmoqchimisiz? Maxsus mana bunday yoki mana bunday massajlarimizni sotib oling. Va buyurtma bering. Yoki bir necha oyda soch soqol chiqarib, semirib ozmoqchimisiz? Har bir mahsulotimizga 100% kafolat beramiz. Beksavdo.ru'dan hoziroq qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering. Biz musulmonmiz. Halol ishlaymiz. Spark so'raganlarga, talablarga binoan mana Spark 2011 yilda ishlab chiqarilgan. Pozitsiyasi 2-pozitsiya. 2-pozitsiya. Propan ekan-a? Ha, propan bor. Konditsioner bor, propan, gidrolika, xullas. Bor. Propan qo'yilgan ekan. Tashqarilar uch qilingan ekan. Kraska bormi yo'qmi aka? Kraskasi bor, 3 ta joyda petnosi bor. Petno, ha? Kraska emas, strashni. Xo'p, yaxshi, 3 ta detalda petnosi bor. Saka diski mana, balonlarning holati yaxshi holatda. Bunda kalit ochib olgan aka? Yani, 120 ming pravek bo'ldi. Yaxshi. Ko'ringlar akalar. Chihol poliklari. Chihollar bo'lgan poli, radnoy ekan. Yaxshi. Tonirovka qilib bergan ekan orqalari ham, ha? Tonirovka tortilgan ekan o'rtoqlar. Tabletka ekan-da propan, ha? Tabletka propan.
Yaxshi. Pulini nechta bo'ladi aka? Pulini 5000 tushib beraman. 5000 kami bor. Kelishtirib beraman. Yaxshi bo'lsa aka? Variant yo'qmi aka? Naqd faqat. Bunday variant qilib berilaveradi. Xo'p, 5000 narx so'ralyapti. 5000 ning ichida endi kelishilgan holatda albatta variant ham qilib berilaveradi ekan. Generalidan berasiz berilaveradi. Berilaveradi. Telefon nomerini aytib olasiz aka? 91. 658. 658. 3030. 3030. Bo'ldi. Mana shu raqamga chaqirasiz. Telegram bor ekan nomerda. Bor. Mana bu Cobalt'imiz 2016 yılda ishlab chiqarilgan ekan. Gazlar qo'yib qo'yilgan. Xo'p. 2016 bo'lsa bu birinchi poyezd shekilli. Biz abiz ekan, abizsiz. Biz abizdormiz emas. Poyezdasi bir shekilli hoyna-hoy. Balonlarning holati mana yaxshi. Kraskasi toza. Umuman kraskasi yo'q. Poyezdan nechchi bu? Bir ekan-a? 140 000 probeg bo'pti. Birinchi pozitsiya. Hop, chihol polilar, polilar o'ziniki. Chihollar polilar ekan mana. Yaxshi. Orqa ochiladimi, aka? Ochiladi. Hop, temir metan. Zapaskalari bor-a? Zapaskalari bor ekan. Kraskasi toza dedik. Polisi birinchi polisi. Puli qancha ekan? 8000 kami. 8000. Kami bor. 8000 narx surilyapti ekan u Cobalt'dan 2016 yilda ishlab chiqarilgan variantcha ekan. 6000, 5000 bersa variant beriladi. 5000, 6000 ni bersa variant qilib beriladi. Yaxshi. Telefon nomeringiz? 90. 90lik? 293. 293? 4973. 4973. Xo'p, mana. Xullas o'rtalar varianti ham bor. Xohlasangiz, generalni beraverasiz aka. Generalni. Generalni davinas beraveradi. Xo'p, Cobalt so'raganlarga mana Cobalt 4-chi pakalini ham injektorli gazlari bilan. Xullas yangi yili nechchi buni? Yili 2014. 14? Yangi turdi ekan-da bu. Ha. 2014 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Lekin mana galopkalarga qaraganda o'rtalar, lekin tomonlari yangi holatda turibdi mana. Xo'p. Kraska tozadir-a? Kraskasi toza. Toza. Balonlarni holati yaxshi holatda mana yangidek turibdi. Toza, umuman kraskasi yo'q. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. 2 1 yevro. Yevro ekan bu. 154 000 probeg bo'pti. Rol ko'tarilib chiqadi. Endi yevrolarda keyin sidinam bagrovatel bo'ladi. Sidinam bagrovatel magnitofon bo'lmaydi, keyin magnitofon qo'yilgan. Yaxshi chihol poliglari. Xo'p, chihol qilib qo'yilgan ekan. Poliga radnoy poli. Yaxshi. Temir metan zapaskalari bor. Xo'p. Aka, quli qancha buni? Pulini 8000 baho so'rayapman aka. 8000 so'rayapsiz. Kami bor-a? Kami bor, 7,5 mingga beraman aka. 7,5 mingga 2014-yil 7,5 mingga berilar ekan. Toza 1 yevro. Ha, 1 yevro. Xo'p. Variant yo'qmi aka? Naqd faqat? Naqd faqat. Faqat naqdga beriladi, varianti yo'q. Lekin mashina biz o'rtalar bunday ko'rganda oldim otsangiz bo'lmaydi. Yaxshi. Konditsionerlari biz bor. Telefon nomerini ayting aka. Nechilik? 90lik. 550. 550. 00. 00. 56. 56. Ana shu raqamga bemalol aloqaga chiqarasizlar. Ha, o'p. O'p, bunisi nechinchi yil? Bu 2015 bu. 15. 1 yosh katta ekan. 14 dan, xullas hozir akadan 14 ham bor ekan, bu 15-chi yili. O'p, gazsiz, faqat benzinda yurgan avtomobil, konditsionerlar bor. Qaysi birmi bu? Ha, 1 yevro. 1 yevro, ha, bu ham, ha? 1 yevro ekan. Balonlar yangi. Tozami? Top toza. Toza. Kraska yo'q. Yaxshi. 129 000 probeg bo'pti o'rtoqlar. Mana. Yaxshi. Pioneer algidan magnitofon qo'yilgan. Keyin, xo'p, sidina bagrovatellar bor. Yaxshi. Faqat benzin yurgan avtomobil ekan bu. Gaz tushga yo'q ekan hali. Buni puli qancha? Orqani ham bir ko'raylik-chi.
Zapaskalar yangi. Xo'p. Zapaska tushmagan. Pulini aka. Benzin aka, no? Ha, benzin. Benzin. 8300 so'rayapmiz. 8300 so'ralyapti. Xo'p. Kamo bor, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beraverasiz. 7600 ga. Naqd variant? Naqd. Faqat naqd. 7600. 600. Bo'ladigan. Bo'ladigan. Bo'ladigan 7600 ga bo'lar ekan. Benzin deyilgan avtomashina. Telefon nomeringiz 90 lik kodi bilan 550 00 56. 56 mana shu raqamga chiqib, mana xolasalang 15, xolasalang mana 14. Qaysi biri puli ma'qul kelsa, qaysi biri benzin gazligi ma'qul kelsa, buni 4-chi paketlangan injektorli gaz bor, bu benzin yurgan avtomobil. Qaysi biri ma'qul kelsa, bemalol mana shu nomerlarga aloqaga chiqib gaplashaverasizlar. Xo'p, bu kovoltimiz. Mana o't oldirdi. Plus gaz qo'yilgan ekan, konditsioner, ABS-tormoz bor. Kraskan bormi aka? Tozda. Tozda. Yo'q, kraskasi yo'q ekan. Yaxshi. Bo'ldi. Balonlar yangi. Oo, konditsionerlar ishlab turibdi ekan mana. Yaxshi, probeg qancha bo'ldi ekan endi? 115 ming probeg bo'lib turibdi ular. 115 ming yurgan. Magnitofonlar radnoy, lekin salonlar 3 chiqib qo'yilgan ekan. Nikellar qo'yib, mana eshiklariga bilan skoruchayda. Xo'p, yana. Qo'shimcha kovolt. Ha, ochildim. Ha, nikellarni ko'rsatyapman aka bir boshdan. Chokol poliklari o'ziniki. Radnoy. Ha, orqalar bo'yiga tonirovkalar tortilgan ekan mana. Qarib-qarib. Tonirovkani ham hozir 100 mingga tortib beryapmiz hozir orqa. Orqalar tonirovkalarini. Qarib-qarib. Ana 100 talik temir metan, zapaskalar tushgan yo'q ekan. Zapaskalar. Chizib bilan deb zapaskalar tushgani yo'q. Yaxshi. Aka, nech pul deyapsiz buni? 8000 deyapmiz, 7800 ga beramiz. 8000, 7800 ga beriladi, ha? Yaxshi. Xo'p. Variant yo'qmi aka, naqdmi faqat? Oxiri. 4 ta balon yangi ko'rsatdim. Yarmini berib, qolganini bankdan olaveraman. Ha, yarmini beradi, keyin qolganini bankdan olaveradi. Kreditlar orqali, ha? Xo'p, telefon nomeringizni aytaverasiz aka, nechchilik? 90. 90 lik, xo'p. 588 94 54. 708 dan ham tushamizmi? 708 dan ham tushamizmi telefonda? Bo'lish. Endi mavoda telefon olsa bitta avbag'ini qilib berasiz aka, o'zimiz obunachilarga. Xo'p. Aka, generalni beraverasa? Beraveradi. Malibu so'raganlar bor ekan. Malibu nechinchi yil aka? 2012 ga 13. Ha. Probeg qancha bo'ldi? Ikkinchi pozitsiya 230 ming. 230 ming yurgan probeg. Pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya. Xo'p, yaxshi. 4-chi paketlangan injektorli gazlari bor ekan, yaxshi. 200 yuryapti bir zapravka. Bitta zapravka qilinganda 300 km bemalol yuraveradi. Yo'q, yo'q. Kraska. Kraskasi ikkita eshigini pastida shu tomonda. Ha, mana shu tomonda eshigini pastida kraska. Ikkala eshigini pastda mana shu joydan, ancha chizoqdan pastda bo'lsa kerak, ikkita detalda xullas kraskasi bor. Balonlarning holati mana. Sakadiska. Hop. Polichi holizim radnoy polichi holi. 230 ming probeg dedik. Ikkita detallar kraskasi bor. Orqa oynalar tonirovka. Pul qancha aka? 12 ming so'rayapti aka. Kami bormi? Kami bor, varianti bor. Variantdan qilib beraverasiz? Barter qilaman aka. 12 ming narx so'rayapti. Varianti ham bor ekan, barter ham bor ekan, barter qilsangiz ham bo'lar ekan. Zapaska bormi uyda? Bor, bor, zapaskasi. Bizga qo'yib berasiz? Beramiz. Qancha beramiz oldindan? Variant 6000. 6000. Qolgani qanchagacha? 6 oygacha, 1 yilgacha kelishamiz. 6 oy, 1 yilgacha kelishaveradi. O'zaromi yo bank orqalimi? Bank 3 yilga qilib bera olaman, 100 million olib bera olaman. Ha, ko'ram bitta yerdan, eshikni bog'lashlardan qarang. Yaxshi. Xo'p. Telefon 90 230 15 44. Yaxshi. Ikkita detaldan boshqa joyda kraska yo'q. Yo'q. Xo'p. Orqasidan ta'sir qo'ring orqasidan. Chiroyli. Captiva so'raganlarga deskripsiyasidan ham bo'lsa bo'laveradi degan do'stimiz bor ekan. Captivamiz 2010 yilda ishlab chiqarilgan bu. Xo'p, mana balonlarning holati. Yaxshi, sakadiskada. Aka,
Kreske var mı diyor mu? Kreskesi yok. Fazla. Bugün kreskesi yok. Yaşı. Avtomat ha bu? Avtomat. Avtomat karabki. Yaşı. Çihol kolu ilerleyen rahat mı yiyken? Tacısı iki mi? Yok üç değil ha bu ha. Tor. Kapı. Yaşı. Okey gaz mı? Benzin mi? Gaz. Ne işte li? 280 TL'lik gaz bu. Oturun ya kemi. Allah vermez. 280 TL'lik gaz bu lan. Probe 250 mi? Göstert böyle edin. Hop. 250 mi 585 kilometre probe otolar. Yaşı. Pulunu kança diyorsun ki? 12 mi? Kemi bora? İkisini satalım ana bir tane. Turtun çıkakeline, injektörli. Variant yok mu? Nakdın fakat? Yok, variant takı veriyoruz biz nedeninde yine. Takat nak. Nakd kekir satılarken variant ilacı yok. Telefon numarı izni etçili? 97. 97 li? 960. 960? 95-89. 95-89. Oğlum hala şu rakam geçip orası da ortalar. 12 bin. Bazan nakı giyiyor mu ki hala? Kança vermediyiz özü ya. Ya kılıç giyiyor mu bu? Yok, indik. Ha, böyle. Abi. Gentra 2014 yılında işlep çıkarılırken. Buna iki de detaylı daha mı? Ulas petnosu var iken. Bana bitti. Azı yine petnosu var. İki de ulas. İki de üçte joyda petnosu var. Strange'in iki kreskesi yok. Ben onlarda halatı bana yaşık halatı. Sanki diske. Generalni davernisi berilar ekan. 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Mana. Yaxshi. Yo'l bo'lgilari o'ziniki ekan. Benzin ekende bu gaz koyulmagan ekan hali. Zapaskalar yangi holatda turibdi. Benzin yurgan ekan da aka bu. Gaz koyulmagan ekan hali. Yaxshi. Mana bu tomonda ham ashkirilar ham bor petnosi. Ha, ikkita qanotda bitta eshikda petnosi bor. 8800 narx surilyapti bundan. Kami bor ha, tushib beriladi, generalni davernisi berilar ekan. Variant faqat naqd yo variant. Beramiz. Yarmini bersa qolganini 1 oyda berishga beramiz. 1 oyda berishga. Yarmini beradigan bo'lsa, hozir 4,5 ming pul bersangiz, qolganini yarim yarimini qolgan 1 oyda uzib olsangiz bo'lar ekan mana oladigan odam. Naqdga 8800 dan tushib beriladi. Telefon nomeri 98 li 558 30 34. Ana shu raqamga bemalol chiqib olasiz o'rtoqlar. Bemalol ko'rsatib olmadi. 2013 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti. Buni ana shu tomon chizilgan dedingiz-a? Mana shu tomon chizilgan ekan xolos. Ikkala eshik kirilagacha? Bu tomonga o'tmagan? Yo'q. Ana shu chizilganda keyin kraskani o'xshatolmasdan nima qo'rgan bilan sujet qo'rganmi? Buni sujet qo'ygan. Tomdan pastida sujetda. Mashinada uni shunka ekan. Tomni shunka bo'lgan. Bu tomonlarga sepib yuborilgan, lekin nima nuqsonsiz sepilgan. Ana shunday ustiga sepib yuborilgan. Shunday toza kraskani. Usta bemalol ko'rsatib oldi ular. To'rtta yangi balon qo'yilgan. Balonlar yangi. Saga diski, pozitsiyasi 2 mi? 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya. Yaxshi. Ko'zi necha xullar? Ko'ringlar qilingan. Xo'p, probe qancha bo'ldi? 175 ming aka. 175 ming probek. Motor xadovi joyida, qanday bo'ladi? Motor xadovi joyida. Yaxshi. 13. 13-chi yil. Oxiriga chiqib ishlab chiqarilganda bu 13 da to'xtagan. Konditsioner bor. Metan qo'yilgan. Yaxshi. Metan ham shunga qilib yuborilgan ekan mana o'rtalar 100 tali temir metan shunga qilib yuborilgan zapaskalar tishlari joyida yaxshi. Xo'p. Puli qancha aka? Aka 7000 deyapti, tushib beramiz. 7000 kami bor. 7000 dan o'tib beramiz, yo'lida qilib beramiz. General davernisi berasizmi? Iloji boricha afarmi. Beramiz, ha. Bo'ldi. Iloji boricha afarmi. Ikkinchi raisi. O'zi ikki ekan.
Hop, 7000'den şu veriladı, variant çeki. Kelişi uğramız variant çeki. Variant kim kelişi uğramız? Kelişi uğramız, barter, variant, kelişini uğradı. Doldu. Telefon numarası? 99'li. 99'li? 037. 037. 1109. 1109. Hop. Lasetti 2009 yılda işlep çıkarılıyken bu. Çünkü bugün ayken bu onda. Motor açılmayken diyecekti, motorlar açılık yok. Avtol rasotu yok. Keyin. Kirileden başlayın kreske. Ben açtım onda. Kirile, ikili yeşi. Orka kanottayım. Bunlar orka kirileden kreskesi bor. Manullar ge, endi jine o'tib berishdi kerak. Manullar yuraveradi, lekin almashtirish holatiga kelib qolyapti ekan sizga. Chuhol poliklar bo'lgan, polik chuhol tayyor. Probeg qancha bo'ldi ekan? Probegimiz 353 000 probeg bo'libdi. Yaxshi. Birinchi pozitsiyasi. Temir akam vetan 100 tali. Yaxshi, zapaskalari bor. Orqali tonirovka tortib berishdi-da, orqali tonirovka bo'lgan ekan. Yaxshi. Motorni oldindan bir ko'raylik-chi. Nima qilyapti, yur? Duru 8 motora. Hani gazını kursatarız yine bir. Yaxşı. Aga, pulun neçə pulunuz? 6400. Balamız, bolmaz. 6400 nəsə rolladı ekan. Çiçi düşüb verirlər ekan, kəmi var. Nəmadı? Variantı da varmı ki, axı? 4000-ni versə aldımdan. Bir orasmı, kelişilə uradı. Balonlarga ham indi ötüb verərkən son, ha? Balonlarga ham o'tib berasizmi? Ha, yozib yuraveradi. Endi keyinroq bir almashtirib yuboriladi. Hop, telefon nomerini aytib oling ekan, nechchili? 97-li. 97-li, hop. 582. 582. 6230. 6230. Bo'ldi. Mana Gentra so'raganlarga 2015 yilda ishlab chiqarilgan Gentra. Gazlar qo'yilgan ekan, konditsioner bor. ABS tormoz. 9 mingdan tushib beramiz. Tirichilikkanmi? Birinchi pozitsiya mi ekan bu yo Yevromi? Bu birinchi pozitsiya bo'lishi. Birinchi pozitsiya. Balonlarning holati yaxshi holatda ekan. Hop. 104 ming yurgan. Poliklar qo'yilgan ekan o'rtoqlar. Chihol o'zini radnoy chiholi. Probegimiz 104 ming probeg bo'libdi. Yaxshi magnitofonlar, o'zining radnoy magnitofoni. Yaxshi, ketnosi bor dedingiz aka. Qatida bor? Biz orqa qanotining o'ng tarafida. Mana shu yerda. Mana aytdimi? Ha, mana shu yerda ketnosi bor. Qolgan joylar toza. Yaxshi. 100 talik temir metan. Zapaskalar tushgi yo'q ekan-da, yangi ekan zapaskalar. Damkrat, balon kluch bor, zapaskalar tushgi yo'q. Pulini qancha deyapsiz? 9000 dan tushib beramiz endi. 9000 dan xolos kami bor-da, aka? Kami bor. 9000 dan tushib beriladi, kami bor. Variantchi. Variantga ham beriladi. Variantga ham beriladi. Uzoq emas, lekin. Qancha berish kerak hech bo'lmaganda? Hech bo'lmasam 50%ini berilsa. Yarimini berilsa, qolgani 3-4 oygacha qilib berilsa. Uzoq qolmaydi. Bo'ldi, 3-4 oygacha variant qilib beriladi. Yarimini berasiz shunda ham 4,5 ming, 5 mingga yaqin pul beriladi. Keyin qolgani 3-4 oy mobaynida kelishilgan holatda uzib yuboriladi. Telefon nomeringiz nechchili aka? 91-lik. 91-lik. 688. 688. Yo'q, 689. 689. 25 25. 25 25. Bo'ldi. Generalni beraverasizmi? Generalni beraveradi. Beraveradi. Xo'p. Nexia 3 so'raganlarga Nexia 3. Pul arzonroq deyapsizmi buni? Xo'p, bu kraska svetda puli ham yengilroq ekan. Kraska. Polni kraska. Polni kraska. Endi avariya bo'lgan polni kraska aka, puli yengil. Xo'p. Yili 2016. 16 polni kraska mokri asfalt svetda. Qaysasi to'rmi bu? 4-chi pozitsiya aka, avtomat korobka. 4-chi pozitsiya mana, saroqda chiqqan o'zi to'rlar birinchi. Avtomat korobka. Injektor 4-chi pakali, metan gazlari, yangi. Injektorli gaz. 56 ming yurgan ekan-da? Yo, tablo almashgan ekan, yurgani o'zini yurgani bir 150 mingni o'tgan ekan. Yolg'on bo'lmasin. Bo'ldi, 150 mingdan o'tgan, lekin tablo alishgan. Xo'p. 150 ming, 200 ming
Borgen, ha ha, bol bol bol. Şurada, rastın ne etkene? Yaşlı. Hoşlanın dolu. Hayırlı gelmemiz yok. Bol bol. Turtunçpe gelmeden injektörlü gaz kondisyoner bor. Yaşlı. Kulurçu. Şimdi asası gel kulurda. 6.5000'den şu veremiz ekim. 6.5000 kemi var ha. 2016 4. paysa avtomatik röpke 6.5000 nasıl rol yaptı? Utu verildi. Variyantı var. Kartları, variyantı tam yok olur. 15. Ha. Variyant, barter, kara kama aşınaki devu gibi değil mi? Devu, Tiko'dan tepazı. Tiko, Bolu, Matiz, Ketolar. Ketolar, top. Telefon numarı da ait olan yeki? 99'li. 037. 037. 1109. 1109. Bana şu rakamı geçiyorsa, 6000'e ver uğramız mı ahmısı? Ver uğramız eki. Boldu. Yapıyor. Doğru, şuna yazıyor. Neyse ki, talepler gibi ne var? Yılı 2015. yılda işlep çıkarılgın eken. Top, Bru 6 motor. Gazlar qo'yilgan. Ramalarni ko'raylik-chi, ramalarda yoriq yo'q bu tomonida. Yaxshi. Mana bu tomonida ham yoriq yo'q ekan. Hop. Aga kreska bormi unda 15 ta? Kreska mana shu kapotni betida bor. Kapotni betida kreska. Qolgan joylarda yo'q. Yo'q, ichiga ham o'tmagan. Aha. Balonlari yaxshi holatlari. Jihollar qilingan. Polig o'ziniki. Так, пробег qancha bo'ldi ekan? Пробег qancha bo'ldi? 160 ming bo'ldi. 160 ming пробег. Простой вариант ekan ular, салонлар, простой. Nexia ularga yopishtirib bergan ekan nikellar. Zapaskalar bor, damkilat balon kulich, 100 talik temir metan. Shunga ham yopishtirilgan shekil, ha, shunga ham yopishtirilgan ekan, yaxshi. Shunga bo'lgan. Yaxshi. Maza qilib qo'ydik. Puli qancha? Asosiy gap pulida. Pulini 5600 so'rayapmiz. 5600 bo'lsa? Hop. 500 dollar tushasizlarmi yo? Kamroq tushasizlarmi? 3-400 dollar o'tib beramiz. 3-400 dollar tushib beriladi. 5600 2015-yilda ishlab chiqarilgan temir metan Bro 6 motorda 5600 nasr olyapti. 3-400 dollar tushib beriladi. Bu degani 5200 lar atrofida bitar ekan. Shuni yana so'rab ko'raverasizlar, o'rtalar. So'rab ko'raverasizlar, so'raganda ayb yo'q. Telefon nomerimiz 90li. 90li. 305 305 74 74 00 00. Doimo aloqada nomer, ha? Ha, ha. Bo'ldi. Xo'p, mana shu raqamga chiqaverasizlar, o'rtalar. Nexia so'raganlarga 15 yil, ha, buni? Ha. 2015-yilda ishlab chiqarilgan Bro 6 motor. Gazlar qo'yilgan ekan. Padraniklarni ko'ringlar mana o'rtoqlar, padraniklarda yoriq yo'q. Yaxshi. Akkumulyator yangi qo'ydingiz. Gap yo'q. Mana bu tomoni ham. Qo'zdami yo bormi? Ketmaydi. Hozir aytamiz. Balon, balonni qo'ymaymiz. Balonlar yangi ekan, yaxshi. 14li va diska balon. Hop. Mejigar pulti bor ekan. Chexol poliklar bo'lgan. Ya, salon prostoy variant ekan-da. Holluxda. Gidralika. 89 ming probek. Mayda xonasiniki. Chexol poliklari ko'rsatdik. Bo'lgan o'rtoqlar, yaxshi. Keyin mejigar pulti bor dedik. Yaxshi. Kraska yo'qmi aka? Yo'q, ko'rsataman deyapsiz, nimani? Ketmacha bor. Qayerda? Bu tomonmi, bu tomondami? Bu tomondami? Hop. Yaxshi. 100 talik temir metan zapaskalari bor, damkilat balon kulich. Yaxshi. Taylari yangi. Gap yo'q. Qayerda? Petnosni ko'rsatib olingchi. Rektovka. Ha, rektovka mana shu joyda. Uzungina mana shu joyda mana rektovkasi bor ekan. Hop, boshqa aybi yo'q, ha? Puli qancha? Puli 6.5 dan tushib beramiz. 6.5 ming tushib beriladi. Varianti Barar oyekoy qilib beriladi. 1-2 oygacha variant qilib beriladi. Lekin ko'p emas. Telefon nomerini aytib oling ekan. 90 99li. 99li kodi bilan. Hop. 473. 473. 6990. 6990. Bo'ldi. Nechinchi yil ekan? 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2. Hop. Bro 6 motor ekan, gazlar qo'yilgan. Hop, gidralika, 5 konditsioner. Yaxshi. Aka, kreska ko'proqmi deyman? Kreska tomdan pastga. Tomdan pastga kreska?
Tam radnoy. Tamamla kırışık bugün aile nasıl ki? Hop. Balonlar yaxshi ekan o'rtoqlar. Balon yaxshi. Hop. Chihol poliklar bo'lgan. Probek qancha bo'ldi? Probek qancha bo'ldi ekan? 293 ming probek. Yaxshi. Bozormi? Yüztalik demir metan. Zepeskeler var egen. Maşini kim namı da ki? Maşini özüm namı. Özüz, trikçiliği mesela? Evet. Özüz maşiniz. Kanca pulu? 5 milyon şu veremiyorum. 5 milyon şu biraz. Kanca kılıçtı baba? En belatı da? En belatı. 500 yerli. Vermediniz mi onunla? Hop, telefon numaranızı ayıtı varın çeke? 90'lik 628 42.95 42.95 Bol, varyantı vermiyorsun mu? Nak mı fakat? Nak, bol. Nexia 1 son strambler 98. yılda işlep çıkarılgen. Hop, deki motorda halatı yaş halatı tuttu. Yile eski bu sayı motorda halatı asası yaş gidirerlüke. Bez kandidisiner balonlarda halatı yaş halatı tuttu yegen. Kreske kança var eke? Kreske. Şu aile nasıl gelmez mi? Tamdan pasta? Yok. Üzüyüzden bilmiyorsun mu? Kançalıyım. Üzüyüz maşiniz mi ki? Yakında olabiliyiz. Ha, satıyorsun ben de. Elektronik tablo yiyken tablosu. Yerler çıkan aşına elektronik yası. Yaşı. Hop, bunu nasıl asıl yap bunu da ortalar. Şimdi kreske yası. Benim nazarımda bağırdı, 50 faizce bağırdı böyle yapmanız. 100 tane ekti var mı tanıza? Bası yok iken ortalar. Yok. Pulunu söyleyle içeyim de. Pulu kança? 4000. Kam? 4000 kamı var. 4000 nar soruyla yaptı kamı var. Elbette şu verirlerken 4000'den. Özlerim beni yürürken maşinayken. Lekin yakında alışken iken kreskesi kança parlayılarını bilişme yaptı. Elbette hazır. Üstten at bir kurs atıladı ki makul kesi alınladı. 4000'den şu verirlerken. Eka telefon numarınızı ayıtı orayın. 506-55-53 90'lı mı? 90'lı kodu bulan eken. Best 2011 yılı işlep çıkarılırken. Best Matiz Hidrali geliyor. Best kondisyonerinden. Gezler koyulurken eken. Gezleri bol. Aşçı. Kreske var mı ki? Var. Petnor var. Kata da? Kanatı da var. Aşında? Evet. Kanatı. Aşı kanatta Petnor. Başa çözüyor mu? Orka kanatta. İki de kanatta Petnor'su. Balonlarda halatı yaşı. Bu kanatta hem Petnor var eken ki. Ana bu kanatta hem Petnos'u var eken. Peki strajnik riski yok ha? Yok. Yaşı. Çihol poliler bugün. Dayıyor. Probekimiz. 230 bin probek ortalar. Magnetofonu uzun, magnetofonu uzatmıyor, magnetofon. Gazlar koyulgen dedi. Ana orkaları. Oqdan ekan ha bu, oq temir metandan ekan. Yaxshi. Zapaska yo'qmi aka? Yo, uyda bormi? Zapaska? Yo. Qopchiklar? Yo, zapaska yo'q. Yo. Xo'p. Puli nechta pul? 4200 kami bor. 4200. Tushib beramizmi? Kami bor. Aha, 4200 dan tushib beriladi. Variant chega, naq. Naq variant. Faqat naq. Variantga iloji yo'q ekan, faqat naqga berilar ekan. 4200 dan naqga kami bor. Generalni davingiz beraverasiz. Ya fakat afalın değil mi? Genelde bir uğrası. Genelde de mühendisi bir uğradı. Maşine kim namı da ucuz mu? Ülke yüz namı da. Bol. Telefon numarası da ait olayım. 305-35-85. 305-35-85. 90? 90. 90'lı kodu bile. Hop. Matiz. Bana soru geldiler ki. 2013 yılı işlep çıkarılırken. Delphi rengisi etti. Hop, motor Euro variantı işlep çıkarılgın eken. Gidirerlüke bir skandidisyen yer. Euro variant motoru. Hop, bunu bitti joyda, çizilgen joyda sepilgen kreskesi bırakken. Lekin udar yok. Biz kürset olu orası da benim onu. Balonların halatı yaşı. Bana şu ork kanatta bana şu joyda çizilgen joyda sepilgen kreskesi var. İki kareçkine joy.
Kaç kuru orası da bimol al. Ustayı kuru alaydın adam, ustayı kuşatı alın nur al. Bimol al. Çihol poligilere özünüki. Radmoy. Parabigilere bana özünde halal yürüyen yiyken 222.200 kilometre. 222.000 yürüp de olurlar sonra. Haydi de olurlar. Radmoy. Ya şey olmaz. Gaz koyulgen mi koyulmagen? Gaz koyulmagen. Koyulmagen mi? Fakat benzin de yürüyen ha? Benzin de yürüyen hafta şey ne? Pulunu kanca soru yapsak ya? Tur yarım bin kâma bol. Variant yok mu ki? Nakt mı fakat? Fakat nakt iken variantı... Gülüş alayım biz dışarıda variant ki. Nakt ki satılırken. Genelde deviniz bir lira demek ki? Fakat afarınlığına bulur ha? Afarınlığına bulurken genelde deviniz bir lira demek ki. Telefon numarayız ne için? 91. 91'li? 684 95 37 bo'ldi. Hop, variant umuman yo'q, aka, bir mingni ham variant beramiz, ha, faqat na. Bo'ldi. Hop. Hop, qancha bermadingiz aka buni? Bo'ldi. Endi kirib ketdim. Endi nox. Bo'ldi. Necha yil bu best? 2008. 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Birinchi rangi oq bo'lgan ekan, keyin sariqqa sepilgan. Udar bormi yo'qmi aka? Oldida jinday bor. Oldida bor, mana shu joyda. Oldida ozgina bor ekan. Metan. Bez kondisyoner gidirebilir ki. Hop, yakşı. Çihol poligler bu gene ki ama ne ki? Çihol poligler var. Magnetofonu özünü kılarıyor. Magnetofonu. 234 bin. Bıra bey bu. Özünü yürgen ama ki 234 bin. Ya tablo alışken mi? 234 bin halo. Halo la. Hop, yakşı. Neden temur zepeskeleri var ekan? Yakşı. Bunu ne kadar diyorsun ki? 3800 kelishamiz. 3800. Kami bor. Variant qilib bermaysizmi? Naqdmi faqat? Naqdga. Variantni iloji yo'q ekan. Obramalarni ko'rib qo'yaylik-chi, o'rtalar mana ichkarida, lekin bukilgan joylari yo'q mana bu joylarda. Oldida ozgina, lekin udari bor. Bu tomonlarda udari yo'q, aka. Yo'q. Faqat oldini o'zida. Telefon nomeringiz nechilik? 91. 91li, hop. 202 44 38. 38. Bu nimami? Liniyada qatnaydi aka? Liniyasi bormi? Ha, kompaniyaga qo'yilgan o'sha. Chiqarib berasizlar, rasmiz, ha, oldingizdan. Yo, kompaniyaning o'ziga ishi kiradi. Kompaniya o'ziga. Bo'ldi. Xo'p. Damas so'raganlarga 2020-yilda ishlab chiqarilgan, bu yilgi kecha chiqdi deyshati mana. Bugun chorshanba bozor bo'lsa, seshanba kuni ular chiqib ketdi mashina. Bir kun bo'lib chiqqaniga. Yangi mashina. 62 km yuribdi. Hamma yo'q mana zavodchiga 62 km yurgan. Hali biz 100 km ga yetib borgan yo'q probeg ham. Yaxshi. Hamma joyi radmoy. Aka, nech bo'l bu yangi? 8400 kami bor-a? Tayni ham bir ko'rsatib qo'yaylik, hali taylari yangi, gulishi turlar ham mana o'zi qizarib qoladi ko'p yurgan bo'lsa. Zapaskalari mana joyida. Telefon nomeringizni aytib o'ring aka, nechchilik? 99. 99li? 011. 011 6284. 6284. 8400 dan tushib berasa, variant qilib bermaysizmi? Naqd. Bo'ldi. Nomer oldingizmi, olganingiz yo'qmi? Olib beramiz. Olib berasiz. O'sha prima o'sha odamning nomiga chiqadimi? Yo'q, nomingizga o'tgan bu. Bo'ldi, xo'p. Mana bu Damazimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Buni 5% kreskasi bor. Hozir ko'rsatib o'taman. Manullari yaxshi, ratchiklari yaxshi holatda turibdi. Poliylar qo'yilgan ekan, poliylar chihol o'ziniki. Ashkala o'ralgan ekan, tomlarigacha. Mana o'rab qo'yilgan o'rtoqlar. Probegi 29400 km probeg bo'pti. Magnetofon, audio sistema ulasi bor. Buni nomimdagi. O'zingizning nomingizda? Yaxshi, o'zlarining nomlari degan bu. Mana shu qanotdan xullas, mana shu yerdan pastda ozgina kraskasi bor. 5%gina. Qolgan joylari toza. Umuman boshqa joylarda kraskalari yo'q. Mana orqalari. Temir metallar bo'lib qo'yilgan. Metan bor-a? Temir metan. Yaxshi, xullas tayyor ekan-da mashina. Tayyor. Pulini 7200 dan tushib beramizmi aka? Ozgina kam bor. 7200.
Az yine kendim var, özür dilerim bizde. Ne ben generalini beri uğraşsın? Generalini hem beri uğraşsın. Aparın beri uğraşsın. Özel var variant ki? Variant ki hem beri uğraşsın. Variant ki hem beri uğraşsın. Kaçı veriyormuş aldığından? Vopti yaşlı işle var ama işte bu sen yapma şartı. Özel arzdan çıkıyor da. Al dediğin adam da kem besi kumatlaşıyor da köp besi arzda da. Bir iki köy geçer. 5000 berse ham bo'lar edimki? 5000 bersangiz mana 1-2 oygacha qolganini qilib berish. Xo'p, 2 oy muddatda qolganini kelishlar ekan mana. 2 oygacha bo'lyapti. Aha. Aka, nomeringizni aytib oling. 91-ligi birincisi. Hop. 683 5604 5604. Hop. 99'lı 055 055 5604 5604. 2 oyum 5604 eken de. Hamma yoqqa mana variant, kredit, keyin bankka ham qo'yib berar ekan. Biz generalni davlatimiz hamma yoqqa berar ekan. Sizni yechib olib qo'yilgan ekan. Endi qo'yilibdi. Sizlar ana shu aytib o'tirgan raqamga chiqib aloqaga kelishaverasizlar o'rtoqlar. 7200 naqdga kami bor. Mana Tiko so'ragan obunachilarimiz uchun Tiko 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Motorlar qilib qo'yilgan ekan. Xullas, motor tayyor. Motorda behijola. Mana yili 2000-yil. Talablarga binoan shu Qirg'izistonda, Qozog'istonda ishlayotgan Vohid akamizning talabiga binoan mana Vohid aka ko'rib turgan bo'lsangiz, mana 2000-yilda ishlab chiqarilgan Tiko ko'ray ma'qul kelsa mana shu akiga telefon qilaveramiz. Xo'p, yaxshi. Polla bagajlarigacha polnasi shunga bo'lgan aka, qimmat shu. To'rtala eshigi bilan pollarigacha shunga bo'lgan, ha? Bagajlarigacha, yaxshi. Bo'ldi shunga bo'lgan, yaxshi. Lekin haqiqatdan shunga bo'lgan ekan o'rtoqlar. Orqa bagaj kareskiyu. Aka, kreski qancha bor? Kreski bor 50-60 50-60%. Ha. Ha, hali udar qattiq udar yo'qmi? Yo'q, udar yo'q. Puli qancha? 2400. Kami bor-a? Bormi, na qilib yo'q, qolgan variantlarni biz foizsiz aka, plus-minus. Foizsiz variant qilib berasiz. Qanchagacha qilib berasiz? 3-4 oy, 5-6 oy, 3 oygacha aka. 3 oygacha. Uzoq 3 oygacha. Qancha beradi oldindan, necha bo'lmaydi? Qo'lida borini beradi. 1000 bersa ham bo'ladi. Bo'ladi. Bo'ldi. 1000 bersangiz mana qo'lingizda borini qolganini 5% qilib berilar ekan. 3 oy mobaynida buzib boraverasiz. 5%. Bitta narx belgilanadi. Bo'ldi. Xo'p. Telefon nomerini aytib oling aka, nechchi yil? 90 yil. Xo'p. 207 12 79. Telegramingiz bor. General davamingiz beraverasiz. Behajolat. Xo'p. Mana bu Tikomiz 97-yilda ishlab chiqarilgan ekan bu. 1997-yil. Rangi o'sha birinchi mokri svet desa ham bo'laveradi. Birinchi chiqqan mokri svetdan. Valyuta deymi? Xo'p. Va, do'stim, nech pul bu? 2000. 2000. Kami bor. Xo'p, mayli. Endi 2000 so'ralyapti endi. Shu bersa kerak menimcha. Balonlar yaxshi. Aka. Assalomu alaykum. Qancha kreskasi bor buni? Kreskasi. Eshitdim, tomda bo'lsin-da. Bir 30 foizcha bormi kreska? Ha, 30% bor. 30% ga yaqin kreskasi bor. Xo'p. Puli 2000 dedingiz, ha? Kami bor 2000 dan. 2000 narx so'ralyapti, chexol puliklari bo'lgan. Xullas, salon yaxshi, tayyor. 332000. Endi tablo olishgan bo'lishi mumkin o'rtoqlar, endi uni hech kim bilmaydi. 97-yil bo'lgandan keyin olishgan bo'lishi mumkin. Zapaska balonlar bor. Zapaska benzinlar bilan boraman. Xo'p, balonlar bu holatini ko'rsatib o'tdim. 2000 dan kami bor, tushib beriladi. Aka, variant yo'qmi? Naqdmi faqat? Naqd. Telefon nomeringizni aytib oling. Nechchilik? 90. 90lik? Xo'p. 362. 0353. Bo'ldi. Generalni beraverasizmi oladigan odamga? Generalni davingiz? Generalidan. Ha, o'zingiz generaldansiz. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Mana Tiko. Xo'p, 2001-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Vaqt aka, agar ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bunisi hali siz oq degansiz, endi yashili ham bor ekan, lekin yashili ham yaxshi holatda turibdi. Qozog'istonda ishlayotgan Vaqt akamiz talablariga binoan. Kreskalar radnoy? Umuman yo'qmi? Kreskalar bor. Qayerda bor? Na
Ha, mana yonda petnosi bor-a. Ha, mana mana shu joyda, mana shu yerdan bu yoqda petnosi bor ekan. Bu tomonlari toza. Orqa tomonlarda yo'q-a, tomda va boshqa joylarda. Yo'q, yer yo'q. 2001 dedik. Polilar qilib qo'yilgan. 322 000 probek. Magnitofon bor. Audio sistema. Ana zapaska baloni bor ekan o'rtalar. Orqalari ham lekin yaxshi. Biz mana shu germetikalar yorilib ketar ekan ko'proq mana shu joylardan tikuvlarda. Lekin yorilgan joylari yo'q. Mana bu joydan yoriladi. Mana bu yerdan yaxshi. Xullas yoriq joylari yo'q. Olaman desangiz bo'laveradi o'rtalar. Nechta pul aka? Asosiy gap pulida. 2600 kami bor. 2600 tushib berasiz. Variant qilib bermaysizmi? Variant yo'q. Naqd. Faqat naqd kelgan, variant yo'q, 2600 dan tushib beriladi. Telefon nomerini aytaverasiz aka. 90lik, xo'p. 48 28. 308 dedingizmi? 308 48 28. 90lik o'tib. 99lik. 467 48 28. Boshini o'qing. 99lik. 99lik, xo'p. 467. 467 28. 48 28. Ikkovining ham o'zingizniki, ha? Ha, o'zimniki. Ikkovi ham aloqada pastda. Xo'p.